Xalq deputatlari Buxoro tumani kengashining navbatdan tashqari sessiyasi bo'lib o'tdi. Sessiyada O'zbekiston Respublikasi prezidentining davlat xizmatlari, aholi bilan muloqot va mahalliy viloyat organlari faoliyatini muvofiqlashtirish masalalari bo'yicha maslahatchisining birinchi o'rinbosari Qahramon Sariyev, viloyat hokimi Botir Zaripov, viloyat sektor rahbarlari, viloyat hokimi o'rinbosarlari, viloyatdagi korxona va tashkilotlar rahbarlari, xalq deputatlari tuman kengash deputatlari, tuman hokimi o'rinbosarlari va mutasaddi xodimlari, tuman faollari ishtirok etdi. Sessiyada viloyat hokimi Botir Zaripov tanqidiy tahliliy nutq so'zladi. Viloyat rahbari oxirgi yillarda Buxoro tumanidagi dolzarb muammolarni hal qilish, ijtimoiy-iqtisodiy sohalarda amalga oshirilayotgan islohotlarni yangi darajaga ko'tarish borasida sezilarli o'zgarishlar qilinganligini qayd etdi. Ta'kidlangandek, hududda yangi ish o'rinlarini yaratish, tuman markazi va qishloqlarda obodonlashtirish, kommunikatsiya tizimlarini rivojlantirish borasida ildam qadamlar qo'yildi. Ammo shunga qaramay, Buxoro shahrining atrofida joylashgan qulay infratuzilmaga ega tumanda mavjud barcha imkoniyatlardan samarali foydalanilmayapti desak xato bo'lmaydi. Ayniqsa hududda investitsiyalarni jalb etish borasida ishlar qoniqarsiz bo'lib, bu holat prezidentimiz raisligida o'tgan video selektor yig'ilishida qattiq tanqid qilindi hamda tuman hokimi Xayrullo Jo'rayev egallab turgan lavozimidan ozod qilindi, dedi Botir Zaripov. Shundan so'ng viloyat hokimi Xayrullo Jo'rayevni Buxoro tumani hokimi lavozimidan ozod etish to'g'risidagi qarorni o'qib eshittirdi. Ushbu masala ovozga qo'yilib, deputatlar tomonidan ma'qullandi. Buxoro agroekspert tashqi savdo mas'uliyati cheklangan jamiyatiga rahbarlik qilib kelayotgan Safarov Halimjon Salimovich nomzodi Buxoro tuman hokimi vazifasini bajaruvchi etib tayinlash to'g'risida viloyat hokimining qarori qabul qilinganligi deputatlarga ma'lum qilindi. Kun tartibidagi masala yuzasidan tuman kengash deputatlari va faollari o'z fikr-mulohazalarini bildirishdi. Ma'lumot o'rnida Safarov Halimjon Salimovich 1973-yil 2-mayda Buxoro shahrida tug'ilgan. 1995-yilda Buxoro davlat universiteti, 2008-yilda Buxoro oziq-ovqat va yengil sanoat texnologiyasi instituti, 2023-yilda Kazan federal universiteti magistraturasini tugatgan. Salimjon Safarov neft-gaz sohasi va tadbirkorlik tizimida faoliyat ko'rsatgan. Oxirgi yillarda Eurosnar mas'uliyati cheklangan jamiyati bosh direktori lavozimida ishlagan. Hozirga qadar Buxoro agroekspert tashqi savdo mas'uliyati cheklangan jamiyatiga rahbarlik qilib kelayotgan edi.